Hamma ke salom. Mana biz bugun Aziz Yoqubovani roddan chiqqani keldik. Desa ishlar. Xo'sh, yetdi. Bu mening onam desam bo'ladimi? Bo'ladi. Mana. Bu mening onam. Mana. Mana bu qiz. Azizani kipriyi qo'yadigan stilist ekan, lekin mana ham muxlisim ekan. Kipri qo'ydirmoqchi bo'lsangiz, shu qizingizga kesinglar. Olib chiqqan ekanmiz. Mana shu yerda. Mana biz Azizaxon olib ketgani keldik. Mana mana Dilnozaxon video va fotolarni oladigan qizimizni mana islomiy to'ylarga tavsiya qilaman. Bizani har bitta tadbirimizni shu qiz olib suratga oladi. Rahmat Dilnozaxon, Alloh rozi bo'lsin. Qo'llar izzat ko'rmasin. Mana. Hozir atmetka qilaman. Loran pastilist sochlarimni va makiyajimni qo'ydilar. Tashakkur bildiramiz. Sizlarni roddomga chaqirishim mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana Azizaxon chiqyaptilar.
خلق شد تا خلق مرا بس مرا بس زود اقلمس Sasta bitta bir ko'rsatib tavo olamiz. Bu Jenski sasta turib olsa birinchi. Qani, hal bu yoqqa o'tdingiz, ha? Faqat bu yoq o'tdingiz. Bo'l, endi mana boringlar, o'zinglar bir. Davayt, davayt, tut mana qanaqa. Bu to'p. Mana siz bilan turaman. Qo'yganlar chop bo'ldi. Chidamas bilan yuring bularga. Qo'ldiraylik. Bo'ldi. Yo'q, bitta qaraylar bu yoqqa, bu yoqqa. Bo'ldi. Qo'sh ko'ring. Bo'ldi. Bitta ajni qaraylar. Kim bo'ldi?
Ochila bolle. فرزند ما را بسه فرزند راست بارم خوی بارم دید تیز را یور رم از که سوال عجیل قویون سلم اوکیم خار بالا دان بودیم. Yeah.
Mana sarpalarni chiroyli qilib Nazokat Collection o'ra berdi. Tashakkur bildiramiz. Nima qilib joylab? Uyimizga borib kechasi bilan. Mana rahmat, chiroyli qilib taxlab. Mana sarpalarga bemalol buyurtma qilishingiz mumkin. Ko'rib turganingizda 4 tashakkur bildiraman. Ziyoda bir rahmat. Qo'llaringizda ko'rmasin. Men xohlagandek qilib yuboribsiz. O'zim qanday buyurtma qilgan bo'lsam shundoq. Sizlar ham yaxshi kunlaringizda shirinliklarni buyurtma qilishingiz mumkin. Kattakon rahmat. Tort zo'r chiqibdi. Gap yo'q. Endi mazasini tasavvur qilaman. Rahmat kattakon. Xursand bo'ldim. Ketdik. Top qo'yinchaqa. Shunadiramiz, qimirlaymiz. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.